Poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki va Asaka bank hamkorligida raqamli asrda xavfsizlik, kiberxavfsizlik va moliyaviy firibgarlikka qarshi kurashish mavzusida seminar o'tkazildi. Unda ekspertlar ishtirokida mavzuga oid dolzarb masalalar muhokama qilindi. Tafsilotlar hamkasbim lavhasidan o'rin olgan. Kiberxavfsizlik bu axborot tizimlari va dasturlarni raqamli hujumlardan himoyalashga qaratilgan faoliyatdir. Odatda ushbu hujumlardan maqsad maxfiy ma'lumotlarni qo'lga kiritish, ularni o'zgartirish va yo'qotish, foydalanuvchilarning biznes jarayonlarini izdan chiqarishdan iborat. Boshqacha qilib aytganda, bu tasodifiy va atayin qilingan axboriy hujumlardan himoyalanish demakdir. Asaka Bank bosh ofisida Ichki ishlar vazirligi va bank mutaxassislari hamda dasturlar yaratuvchi xorijiy va mahalliy kompaniyalar vakillari ishtirokida o'tkazilgan seminarda ayni shu jihatlarga e'tibor qaratildi. Muloqotlarda bank kartalari bilan noqonuniy operatsiyalarning oldini olish hamda bu boradagi zamonaviy tahdidlar, shuningdek, moliyaviy tizimlarni raqamli tahdidlardan muhofaza qilishning amaldagi holati va istiqbollari, elektron to'lov tizimlari bilan bog'liq qator masalalar yuzasidan o'zaro fikr almashilib, aniq tavsiyalar berildi. Mana bunday seminarlarda natijasi birinchidan bu bankdan bo'lgan qanaqadir kiber hujum bo'lsa yoki kiber xavfsizlik masalasi buzilgan bo'lsa, bu narsani boshqa banklar bilan tajribasi almashuv. Çünkü bitta bankda bo'lgan voqea ikkinchi bankda qaytarilmaslikka olib keladi. Asosiy maqsadimiz shu. Markaziy bankda bilimlar manbai tashkil etilgan. Ushbu bilimlar manbaida barcha kiber hujumlar yoki firibgarlik alomatlari saqlanib va bu ma'lumotlar barcha banklarga taqdim etiladi. Shunda bankchi banklar shu hujumlarga tayyor bo'lishga imkoniyat yaratiladi. Asosiy maqsadimiz bu seminarda bank xodimlarini o'zaro tajribamni almashish. Xavfsizlik masalasida, kiber hujumlarda oldini olish masalasida va o'z mijozlarini ehtiyotligini qilib va ularni himoya qilishga qaratilgan chora-tadbirlarni bir-biri bilan almashtirish masalasida rejalashtirilgan. Seminar davomida mutaxassislarning kiber xavfsizlik va moliyaviy firibgarlikka qarshi kurashish, axborot texnologiyalaridan foydalangan holda amalga oshiriladigan jinoyatlarning turlari, shaxsiy ma'lumotlarni oshkor qilish riski va undan saqlanish choralari, aholining raqamli moliyaviy savodxonligini oshirish ishlarini tashkil etish bo'yicha ma'ruzalar tinglandi. Bugungi kunda Asaka Bank tomonidan axborot xavfsizligi, kiber xavf, kiber risklar va shu sohadagi bo'ladigan barcha xurujlar, har xil demak salbiy holatlarni oldini olish maqsadida keng ko'lamdagi talab etilgan jarayonlar, ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan bankning ichki ish jarayonlarini qayta taqsimlash, sohalarga ajratish ishlari amalga oshirilayotgan bo'lsa, shu bilan birgalikda mavjud bo'lgan barcha yuridik tomondan, jismoniy tomondan shu ishga bo'lish kerak bo'lgan munosabatlarga qaytadan ko'rib chiqilmoqda va yangi talqindagi xavfsizlikni ta'minlashni yo'lga qo'yishni tashkillashtirish ishlariga amalga oshirilmoqda. Bu ishlardan tashqari o'zimizning mijozlar bilan tegishli tushuntirish ishlari amalga oshirmoqdamiz. Asaka Bankda o'zini kanallari bor. Internet tarmog'idagi mavjud saytlarimizga, Telegram va boshqa yo'nalishdagi kanallarimiz orqali talab etilayotgan barcha tushuntirishlar, qanday bankdan xavfsiz xizmat olish ma'lumotlari berib kelinmoqda. Bugungi seminarimizda qator masalalar bo'yicha ma'lumotlar almashib oldik. Мы как иностранная компания, компания Bizning kompaniyamiz O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan kompaniyalarga o'zining tajribasini oshirish va joriy kiberxavfsizlik bilan bog'liq xatarlar bilan kurashishga yordam bermoqda. Bunday muloqotlar nafaqat chet el kompaniyalar, balki O'zbekiston ichida ham tajriba almashish imkonini beradi. Chunki buyurtmachilar turli xil yechimlardan foydalanishmoqda. Shuning uchun ham mazkur tajriba ularning tizimlarini integratsiyalash va salohiyatini oshirib borishga xizmat qiladi. Biz O'zbekistonda hali ixtiro qilinmagan hujumlardan himoyalanish uchun amaliyotda qo'llash tavsiyasini bermoqdamiz. Seminar davomida shuningdek antifrod tizimi, to'lov kartalari industriyasi va ma'lumotlarning xavfsizlik standartlarining mohiyati, kiberxavfsizlikni boshqarish markazi faoliyatini tashkil etish singari masalalar ham ishtirokchilar diqqat markazida bo'ldi.